Yaxşımısınızlar şagirdlar? Yaxşı turdinglarmi? Bu rasmdagi sizlarga qarab turgan qop-qora yumbuloq ko'zlarini payqatib turgan kichik hayvonot nima hayvonot deb bildinglarmi? Qanday bilib oldinglarmi? Bilamay qoldinglarmi? Buni bilishsal tasmikina, taskerak to'xtandikin. Bu nima ekan desanglar? Dengiz shiri ekan. Dengiz shirining kichik umoq yangi tug'ilgan bir balasi ekan, ha? Bu kitobda bizga dengiz shiri haqida hikoya so'zlab bergan o'xshaydi. Nimalarni deb bildikin dengiz shiri haqida. Ko'rib boqayli. Dengiz shiri deydi. Bu yerda bir ana dengiz shiri bilan bala dengiz shiri turibdi. Bir-birini purishib, qarmuzlarning ustida turibdi. Bu yerda ekan desanglar, bu qarmuzlar bilan qoplangan joy Kanada dengizi ekan. Ya'ni har yili 3-oylar mezgilda asli Shimoliy qutb dengizida yashaydigan dengiz shirlari mushu Kanada dengiziga uzun musofani besib, suv üzüp yetib keldi deydi. Bu rasmda ko'ringani Shimoliy qutb dengizidan uzun musofani besib, suv üzüp Kanada dengiziga yetib kelgan bir dengiz shirininki yo'g'on bir laylab turgan muz partisining ustiga chiqib, bu yoqqa qarab turgan surat ekan bu, ha? Bular bu yerga nima ish qilib keldi ekan desanglar, shu har yili 3-oyda bu dengiz shirlari Kanada dengiziga yetib kelib, bu yerda bala tug'ib, balalarini cho'ng qildi ekan. Endi keyin ochayli. Mana bir kichik yangi tug'ilgan dengiz shiri turibdi bu yerda. Bu yangi tug'ilgan qanday bildik desak, ko'rdinglarmi? Bu qip-qizil turg'ini kindik ekan, ha? Shuni onasi bilan balasini tutashtirgan kindikniki chiqib turgandan, shu amdil yangidan tug'ilganligini bilgan bo'ldi. Uning yangi tug'ilgan vaqtida shu dengiz shiri shu Kanada dengiziga yetib kelgandan keyin patla quruqliq chiqib baliq tug'di debdi. Odatda bir dengiz shiri bir vaqtda birli baliq tug'di ekan. Bu balasi yangi tug'ilgan vaqtida ko'zlari mana shunday qop-qora uch holatda bo'ldi ekan. Yumloq paqirab uchuq turibdi-ku. Tug'ilgan vaqtidan boshlab ko'zi shunday uch holatda bo'ldi ekan. Rangi bo'lsa mana shunday Sağuş mayil oq mo'ylari bor ekan, ha? Sağuş bir xil mo'ylari bor ekan. Mana shunday holati tug'ildi ekan. Endi keyin nima deydikin, ha? Hamiyadi umoq balaslar apsini ko'z qo'yibdi. Bu apsi shu dengiz shiri balasini tug'ib bo'lgandan keyin birinchi qilgan ishi nima ekan desanglar, ishtiklam balasining tumshuqini olib tekizib, balasining puruqini, ya'ni hidini puraydi ekan, ha? Balasimi onasining hidini puraydi ekan. Shunda qilib bular o'zaro bir-birining hidini purishib, ya'ni bir-birining puruqini purab, bir-birini yaxshi tunishib oldi ekan. Başqalardan balasını, apısını başqalarla aralashtirib qo'ymaslik uchun, apısını balasını o'zining balasini başqalarından ki başqa dengiz shirlarining balasi bilan almashtirib qo'ymaslik uchun o'zaro toza purib, yaxshi tunishib oldi ekan, ha? Bularni hozir o'zaro bir-birining hidini purab tunishib olgan vaqt ekan, ha? Endi bu yerda bir bala dengiz shirining apisining ustini imbatqa rasmini ko'rsatib qo'yibdi. Nima deb turdi desanglar, bular bir-birini tunish bo'lgandan keyin, purishib, yidlarini o'zaro bilib bo'lgandan keyin bu bala dengiz shirining unidagi qilgan ishi nima ekan desa, darhollam apisiningki mammasini izlaydi ekan, ha? Ana sutini ichgisi kelib, ha? Mammasini izlab, sut ichishni boshlaydi ekan, ha? Sut emishni. Ba'zi vaqtlarda bular tunji qitimliq ana sutini emadigan chog'da anasining mammasini topamay, anasiniki men oldi putni turibdi, mana oldi putni. O'sha oldi putning barmoqlarini uqmay
Memme okşaydı dep şorup aldığı vaqtlar var eken, Kızkarlık eken. Hazır bu. Memme yani süt içitip de. Bu anısınınki sütünün kuyuqlığı biz adette ettiğilik naşlıq çaylarımızda bulsun içtidiğen kal sütü bağı. Aş kal sütüdün netçi hessi kuyuq. Ozuqlıq miqdarı intayin yuqur buğan şundaq sütkene bu deniz şirininki sütü. Muşu balı deniz şiri anısının aşındaq kuyuq ozuqlıq qimeti yuqur buğan anı sütünü içip nayte tez çoğun buldu deydi. Qarağında qarab turib ketkenni. Hamda muşundaq yangi tug'ilib qolgan deniz şirleri intayin aciz buldu ekan. Özünün küçüğü tayinip işini qılanmaydigan derecede şundaq acizken. Şuna atanisi da qoyadi, anısı bu balısıdan ayrılmay, balısına yenirdi davamlıq bildirib durup balısını qoğdap durur ekan. Lekin şu anısı her vaqt balısına yenirdi durup balısını qoğdaydigan vaqt faqat 2 hafta ekan. 2 haftanın içinde bu şu 2 haftani çiң tutup bu bala deniz şiri tez anısının sütlerini içip çoğayması olmaydı ekan. Hatta denizge düşüp su üzüşünü ügünüp alması olmaydı ekan. 2 haftanın içinde. Müştaq qılıp tirişid ekan bu özümü çoğ buluş üçün vaqtida. Endi bu yerda qarab turgan bu deniz şiri tug'ilib 3 günlük hopda. Tug'ilib 3 günlük bo'lgandan keyin bu anısı balasını qo'yib mana denizga tushibdi ko'ringlarmi? Denizga tushgili mangsa denizga tushiman deb shu denizga tushibdi. Hozir 5-chi qilib turibdi. Mush anısını keyindan qo'g'lishib, mushta qilib anısını nagmas şeyga bağız kelib ashtaq mingib keşkiç anısını əgişib yürüyür ekan bu balalara. Öz suğa tushmaydi, deniz suyuga tig'i tushadiğanga bular bək baldır. Hazır tig'i tushmaydi. Lekin keşkiç anısı denizga tushgilmasa əgişib ashtaq qildi ekan. Bu ana deniz şiri balısından ensire pat denizga bir sho'ng'ib, yani pat-patlı beshini chiqirib balasi qara qo'ydi ekan. Balasining oldin xabar olg'ash, denizda yemeklik elish uchun denizda faoliyat qildi ekan. Qarab turibdi. Apsığa əgişib. Muşta apsığa əgişib, başda hareketlerini anca-munca qilish jarayonida bular özünün bədenini çiniqtirdi ekan. Hem bu ne bo'pti desa, bu ana deniz şiri shu suv yemeklerini tapqil suv öz yemekligiga suv tushib ketgan vaqtlarda, ko'p vaqtlarda bu bala deniz şirileri mana hozir uxlab qolibdi, ko'ringlarmi? Uxlayotganini. Mushta uxlab vaqt o'tkazdi ekan. Bu hozir yangi tug'ilgan vaqtida sal sog'ishga bekrak moyildi. Hozir oppoq kutibdi bu moyillar, tig'imi. Muştaq qilib apısının kelishini kutgach, muştaq muzning ustida uxlab vaqt o'tkazdi ekan bu. Endi bu yerda nima bo'pti desanglar, abaqi deniz shirining umoq balasi bir o'ruqlikdi u, ko'ringlarmi masamir ketganini. Bu tug'ilib bir haftadan keyin oldi ekan. Bu deniz shirining balasi apisidan ana sütünü şunda quyuq bo'lgan ana sütünü içidi degan tuqqu. 2 haftaning ichida cho'ng bo'lib chiqishlarni o'rganmas bo'lmaydi ekan tuq. Shunga ma'lum bir hafta bo'lgan vaqtga ko'ringlarmi? Samir ketganini. Sütni toza ichib, mana mushtaq to'pdak samir ketibdi. Bular deniz suyuga, shu muzdek deniz suyuga tushib uzalaydigan bo'lish uchun yaxshi samirib, yaxshi cho'ng bo'lmas bo'lmaydi ekan. Shunga bu toza samir ketibdi, ko'ringlarmi? Mana apsi qarab turibdi. Suv tushkisi tang apsi suv tushib uzib yursa tushkisiga ketib qolganda qildi ko'ringlarmi? Putlarini og'iz kelib pastga tushkisiga ketib qolgan o'xshaydi. Keyin deb tursanglar suv tushibdi mana.
muzdek deniz suyuga özünü etip tuncu qıtım düşkün eken bu. Düşüpla muzdekligidan çüş ketdimi, çüş küçüp derhal yuğanıraq bir parça muzdun üstüge çıkıp olay dep düşkendin bekerek çıkıs ketdik ya, aldıra ketdik. Hem de şu miyade balısı turuptu, su üzüp yürgen, ayet apıs turuptu. Su üzüp iş hakkıdlam yana şu muzdun üstülerine çıkıp aldıkken, apıs aşağı turup düşkün, su üzgün dep onu deniz suyuga düşüşke ilhamlandırdıkken aştaq qılıp, bu ana deniz şiri balısını su üzüşünü yaxşı ügütüş üçün suğa düşkün dep ilhamlandırıp, məşqləndirib, su üzüşünü ügütedikken balısıqa. Su üzüş ügün kitipti mi? Görünlarma. Aştaq qılıp, apısının qaytı məşqləndirişi, özünün qaytı sularını üzüp məşq qılışı bilen bu balı deniz şirimi naiti tezla üstü kitedikken su üzüşke. Su'nun üstüde turgan yuğan muzlarının astığı şunğup kirip aşağılarda naiti üstülük, mahirlik bilen su üzdiğen aşındaq su üzüş mahirlik aylan kitedikken. Mazır işte su muzun astığı şunğup su üzüatkan bir balı deniz şirini çıkır koyup da resimde. Hem de atiyas kirgendin keyin havala ısı deyil o muna. Bula 3. ayına yetip kelişiler yetik egen. 2 haftadan şirik kelişler boğan keyin 3. ayına 4. ayı kirmege vaxtlamız gerek. Hem de kireydige vaxtlamıkin. Bu deniz sularındaki muzlar könonlarma erip havala ısıp illivatkan boğan keyin atiyas gep. Muzlarımı erişik başlaydıkken. Ben şu vakitte bu ana deniz şirleri ballarına koyup özleri Şimali kutup deniz diye yaşaydığı ana şu Şimali kutup denizi kayıtıp getirdikken. Bu vakitte ola ballarını tam yapmamasın ballarını koyup koydikken özleri getirdikken. Ben şu erip duran şu deniz suyuga düşüp Şimali kutup qarab üzüp ket qaldikken. Bu yerda mına balları qaptı görünglarmi? Bu ba'zi yerler aq, ba'zi yerler qaramtir qilib turibdi-ku. Aquş turgani özlerinki balılık moyları, balılık moyları asta düşüp çoğlarınki yetilgen deniz şirlerininki işte qaramtir bo'lgan moylarga aylanishga boshlaydigan vaqtken, aylanibdi. Balları qap qaldı endi yalğız bir yerda, ular qanday qildikin endi. Keyin açayli. Keyin ko'rganlarmi? Balı öz yalğız qalgan bu balı deniz şiri şu kemdi. Bu hazır su üzüşküm üstü ketdi, öz yalğız qalsımı, anısının üstüne işmisimi, suğa düşüp, ançımıcı özünün qusğun toqlığıdak beliqlarını tutup yeydigan işlerini qılalaydı öz küçüğü tayinip. Bununki görüp duranlardak aquşturğun yemisi balılık, kiçik balılık moyları ya. Şu moyları düşüp ornağa şu çoğlanınki oxşaş moy almış idiken. Bütün bedendeki moyla balılık moyları düşüp şu çoğlanın moyu almış bolgandan keyin bulamı Şimali kutup denizini közlep şu yerini nişan qılıp şu uzun seferine başlaydıkken bulam. Şu Şimali kutup denizi qarab üzüp ketdikken. Hazır şumu özünün moylarından düşüp çoğlanınki moyları oxşaş moylardan çıkışı aylanışı az qavatqan bir balı deniz şirinin resmini göz qo'yibdi bizga. Shunday qilib tugabdi. Endi bu yerda yana qisqa savol javoblarni beribdi. Bu yerda nima debdi birinchi savolda desanglar, bu deniz şirlarining hammasi shu Şimali kutup deniz tarafda yashamdi debdi. Bunun cevabı yo'q, unaqa emas debdi. Bu deniz şirininki türlerimi 19 xildan ortiq turi bor ekan. Şuna ularninki türleriga beqib, mustaq badallarining
ranglarının nemelerimi o'xshamaydigan har xil, badanning jug'ining cho'ng kichikligimi o'xshamaydigan, ankin muzlarning ustida yashaydiganlari, sovuq joyda yashaydiganlarimi bor bo'lsa, unda sovuq emas, dengiz bo'ylari keladi yashaydiganlarimi bo'ldi ekan. Shunga turimi 19 xildan ortiq bo'lg'achqa, hammasilar shimoliy qutb dengiz tarafda yashaydi, desa xato qildi ekan. Hamda bular nima ekan desa, hozir bu yerda turganlar Yaponiyaningki Hokkaido degan yerdagi shu Hokkaidodagi dengizda yashayotgan dengiz shirlarini rasmini chiqarib qo'yibdi. Hokkaidoda yil bo'yi yashaydigan mavi o'ttirdiki Hokkaidoda yil bo'yi Hokkaidodagi dengizda yashaydigan dengiz shirkat. Bu turdikisi bo'lsa Hokkaidoga qish kelishi bilan Hokkaidoga dengizga yetib keldigan bir turdiki shu dengiz shirkati. Odatda qishda Hokkaidoning dengizlarida 5 xil dengiz shirlarini ko'rgili bo'ldi debdi. Endi bu yerda nima debdi desanglar, dengiz shirlarininki balasi, ya'ni yangi tug'ilgan bala dengiz shirining mo'ylari davomli hammasini o'xshashlar shundoq oppoq bo'lamdi, mushtaq rangda bo'lamdi debdi. Buning javobi yo'q, undaq emas debdi. Dengiz shirlarining turlarini 19 xildan ortiq dedik. Ba'zilari shundoq oppoq qarmuzlar bilan qoplangan shu dengizlarda yashasa, ba'zilari odatdagi undaq sovuqmagan qarmuzlar bilan qoplanib turmaydigan dengiz bo'ylarida yashaydi dedik. Masalan, mana o'xshash. Shunga shundoq oppoq qarmuzlar bilan qoplangan dengiz bo'ylarida yashaydigan, bizning mush kitobda tunishtirgan dengiz shirininki balasi yangi tug'ilgan vaqtdagi rangi mana shundoq oqish bo'ldi ekan. Chunki u oppoq qarmuzlarning ustida yashaganligi uchun rangi bundoq bo'lmay qolib qolsa, bu intayin ojiz, o'zini o'zi qo'g'day olmaydigan kichik umoq dengiz shirlarini boshqa kushandilari asal bayqab qoldi. Shunga boshqa kushandilarning ko'ziga asan chiliqmaydigan bo'lish uchun rangi shundoq oq bo'ldi ekan. Bu bunda qarmuzlarning ustida yashamaydigan tipdagi dengiz shirlarininki yangi tug'ilgan bolasiniki rangi ekan bu. Herkes oq emas, mushtarang ekan bu buna. Balaning o'zlarining turayotgan yeri mushtaq yerda sovuq emas, qarmuzlar yo'qmida yer turdi ekan bu. Demak, yangi tug'ilgan bolasiga. Yangi tug'ilgan bolasi ning rangi oppoq qolgan bo'lsa, uni bu muhitda kushandilar asan bayqoldi. Kushandilarning asan bayqolmasligi uchun buning rangi mushtaq qaramtul bir halolat ekan. Endi keyin ko'raylik. Keyin debdi, dengiz shirlari suv uzgan vaqtida, suv ostida nafas olmay turamdi debdi. Buning javobi shundoq. Dengiz shirlari suv uzgan vaqtida nafas olmaydi debdi. Ya'ni agar beliqlar bo'lsa, beliqlar suv ostida nafas olib uzaydi-ku. Ularning jabrasi deb suv ostida nafas oladigan a'zosi bo'lganligi uchun. Bu dengiz shiri bo'lsa quruqlikka havoda nafas oladi. Suv ostida bo'lsa uzgan vaqtida mana bu burniga, burnining tushugini bunda yumbaldi ko'ringlarmi? Burnining tushugini yumalaydi ekan, ochalaydi ekan. Lekin quliqining tushugini, mana bu rasmda quliqi nima ekan, buni o'qimidiq-ku. Quliq bilan burnini ching yumbalalaydi ekan buchu. Suv tushgan vaqtida quliq bilan burnini ching yumbalib, suv kirgitishni oldini oldi ekan. Lekin o'zi bo'lsa faqat nafas olmay suv uzalaydi ekanda. Bu lekin suvninki cho'nqur, hatto 1000 metr cho'nqurlikdagi yerlarga sho'ng'iyalaydi ekan. Shunda bo'lg'achqa bu suvning ostiga cho'nqur sho'ng'i boshlab faoliyat qilgan vaqtida eng jiq bo'lganda 1 soatgacha hech bir nafas olmasdan suv ostida faoliyat qila oladi ekan. Endi bu yerda ko'z qo'yibdi, stirlikimda aprib ko'z qo'ygan nima ekan sanam bir tushuk baki qap-qara qilib turibdi, ko'ringlarmi? Bu dengiz shirining quliq ekan. Quliqining bunaq chiqib turgan, biz odamlarning quliqiga o'xshash bunaq shaklda bo'lmasdan bir tal tushuk bo'ldi ekan, quliqimni. Shu tushugini yumalaydi ekan, achalaydi ekan, suv ostiga kirib olgan chaqda yumbaldi ekan. Balasinikidan ko'rinib turibdi, qarab to'l qilib bir tal chekdi. Mana.
Muşu quluqining teshigi ekan. Hamdi bu yerda puti to'g'riliq qilibdi. Dengiz shirining puti qanday bo'ldi debdi. Bunda ma rasmni ko'rsatib qo'yg'ini dengiz shirininki oldi put ekan. Oldi putlari Məşəldə görüb durğunlardək müştaq barmaqları buldu deydi. 5 dal barmaq. 1, 2, 3, 4, 5. 5 barmağı buldu ekan. Ma uzun turğanları tırnaqları ekan. Bu su özü işiltidigan başqa mındaq şəkli mındaqsığa. Nemenin beliqlarının kelik üstülikində üzüşkə yardım qılğan qanat nimlərdək. İşte ekan. Ankin barmaq bilan barmaqның arasında xuddi ördək balıqqa oxşaş aşındaq mındaq tutuşub durduğan palaqçılar bu ekan. Ma uzun tırnaqlarını muşu dengiz suyudan muzğa mındaq çıxmaqçı buğa vaqtida aşı tırnaqlarla mındaq tutub muzlarni chiqadiganға ishildi ekan o'tkir tırnaqlarni. Endi bu keyni put ekan. Keyni putimi xuddi shundaq oldi putniga o'xshash mındaq undan qarasanglar bunun 5 dal barmoq bor, ham tırnaqlari bor debdi. Ko'ringlarmi? 1, 2, 3, 4, 5. Bunun tırnaqlari lekin oldi putniga o'xshash undaq uzun o'tkir bo'lmaydi ekan. Chunki ular muzlarga yağmaşqa vaqtida oldi tarafdan oldi puti bilan yağmışadigan bo'lishqa oldi putining mushtaq tırnaqlari uzun bo'ldi ekan. Keynining unchalar uzun bo'lmaydi ekan. Endi men nima deb so'rabdi desanglar, bu dengiz shirlari su uzib harakatgan vaqtida qanday qildi debdi. Su uzib harakatib aramag'is ketgan vaqtida sudan chiqib quruqlikda aram oldiganlar bor ekan. Yağmursu su üstüde leylab turib uxlab aram oldiganlar bor ekan. Men nima deb desanglar, mana bunda qarsak bir beliq yeyibdi. Bir odamning qo'li turibdi, usti tarafda beliq tashlab turibdi, beliq yeyibdi. Bu hayvonlar baxtisidiki dengiz shiri o'xshaydi. Bu dengiz shirlari beliqlarni besh tarafdan boshlab yutib yeydi deydi. Quyruq tarafdan bo'lsa yemaydi ekan. Qiltiriq emas, nimaları beliqlarningki quyruq anadagi badallarida bo'lgan qilqindak qasraqlari deganlarmisi mundaq ta'tir bo'lib, quyruq tarafdan boshlab yoqqas ta'tir bo'lib, bu dengiz shirining kekirtigi mishallariga sanjilib ashtaq yemaydi ekan, yutammaydi ekan. Shunga bu har qachon har zaman beliqni yegan vaqtida bosh tarafidan boshlab yeydi ekan. Tasodifiy dengizlarda üzüb yurib beliq tutgan vaqtida masalan keyin tarafidan tishlab, keyin tarafidan tutib qolsa-mu beliqni, uni yutkichi yana o'ngshab bosh tarafidan boshlab yutdi ekan. Nargiz ta'tir yemaydi ekan. İşte qilib, bundan keyinini bakin. Hem cho'ng kichikligini gapiribdi. Bir yetilgan dengiz shirininki eg'irligi 130 kilogram atrofida bo'ldi deydi. Yangi tug'ilgan vaqtida 8 kilogram atrofida bo'ldi ekan. Yetilgan bo'lganda 130 kilogram ketdi. Dasha cho'ng farq ekan. Hamda yetilgan dengiz shirininki uzunligi 170 cm atrofida bo'ldi ekan. Yangi tug'ilgan vaqtida bo'lsa 80 cm atrofida bo'ldi ekan. İşte cho'ng bo'lganda işte cho'ng farq yo'g'inlar ketgan, eg'irlar ketgan badallarim. Endi bu pes nima deb desanglar, bu yangi tug'ilib, ondan xili cho'ng bo'lib, badandagi mo'ylar, balaliq mo'ylarning aymisidagidek tushib, cho'nglarning mo'yiga aylangan vaqt ekan. Yangi aylangan vaqtida mushtaq susroq bo'ldi ekan. Cho'nglarning qindi qilib qaramtoluldigu, bularning yangi almashgan vaqtida mushtaq sus bo'ldi ekan. Burak bagan seri qiynoqlaydi ekan. Mushtaq deb shularni gapiribdi. Endi bu dengiz shirlari odatda top bo'lib yashamaydi ekan. Dengiz shirlarida ma'lum
sandikileri bir top, ma'lum sandikileri bir top yaşaydigan undaq ahvoli yo'q ekan. Hammasi o'z oldiga yashaydi ekan. Yana yalğız yaşaydı ekan. Ballarını ana dengiz şiri ballarını toqqa vaqtida bir 2 haftadak shularga amra bo'lib bil yaşaydı ekan. Onun ekan yalğız yaşaydigan bo'lib ketdi ekan. Bular lekin beliqlar jihyalarda anadikin mush kitap tutunishtirg'ini 3-ay mezgil bo'lgan vaqtida Kanadadagi dengizga yig'ildi. Dengizda yetib kelib aşağıda ballaydı dedik-ku. Shunda bularninki yaşaydigan o'rinlari belgilanib qolgan bo'lg'ashqa hammasi o'xshash shu vaqtlarda shu Kanada dengiziga berib ballab ashta qilib yaşaydigan bo'lg'ashqa buni qarmoqqa bir top jiq yashayotgandek qilgan bilan lekin hammasi o'z oldiga ayrim ekan ular hargizmi bir topqa tabi bo'lib yashamaydi ekan. Undaqda bugungi dengiz shiri haqidagi hikoyamiz mana mushagicha bo'lsin. Xil jiq narsalarni bilib oldik. Undaqda bu dengiz shiri haqidami jiq mazmunlarni bilib oldik. Yaxshi ko'rgan bo'lsanglar, kelar qitim yana qaysi hayvonotni tanishtirmizkin? Shu chog'da yana ko'rishaylik. Bo'ldi unda qilsa, Allohga omonat.